5 hafta atrofida yaxshi yura olmaydi, lekin tez rivojlanadi. O'zi 2 oylikdan boshlab onalar ularni go'sht bilan boqa boshlaydigan bo'lsa, 3 oyligidan boshlab ov degan hayotiy ko'nikmalarni o'rgatish uchun bolalarni o'zlari bilan olib ketadi. Demak, keyinchalik katta bo'lgan sari mana shu ov jarayonlarida onalarni orqasidan tomosha qilib, kuzatib, o'rganib borishadi. Hamrohlarimiz qor qoplonlari haqida ma'lumotlarining aksariyatini foto qopqonlardagi tasvirlar orqali o'rganishgan. Ammo foto qopqonlarni ham hayvonlar ko'p o'tadigan joyni tanlab qo'yish, noqulay ob-havo sharoitida ishlashini ta'minlash ham katta bilim va tajriba talab etadi.